Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuhu aziz buyuk Rabbimizning Qur'oni Karimning muxlislari, Qur'oni Karimning aziz shaydolari. Qadamilarga hasanot, Alloh subhanahu va taoloning mana shunday oylarni sultoni bo'lgan, rahmat oyi bo'lgan, Qur'on oyi bo'lgan, mag'firat oyi bo'lgan Ramazon-i sharif mana intihola boryapti. Ana shunday ulug' kunlarda bugun o'zining buyuk kalomi Qur'oni Karimni intiholab xatmonalarida jam bo'ldik. Alloh subhanahu va taolo bu xatmi Qur'onni hammamizga muborak qilsin. Bugungi qilayotgan qalbimizni tub-tub deyotgan ezgu niyatlarimizga Rob subhanahu va taolo o'zi musharraf aylasin. Azizlar, bu oy ibodat oyi, hidoyat oyi, Qur'on oyi. Shuning uchun ham bu Qur'oni Karim to'g'risida, bu Ramazon-i sharif, mana shunday ulug' kechalari to'g'risida qancha gapirsak shuncha oz. Shuning uchun uxlanadigan oy emas, balkim ozmi ko'pmi mashaqqat cheksak, shunga ham ajr oladigan bir mo'tabar oylarda turibmiz. Ana shunday o'zi ulug' oylarda mana bu jome masjidimizga ustozimiz mana butun qorilarni ustozi bo'lgan, hammamizni ustozimiz bo'lgan faxrlik, faizlik Yahyo qorakamiz va O'zbekiston musulmonlari idorasi ulamolar kengashining a'zosi, Toshkent shahridagi Yunusobod tumanining bosh imom xatiblari va Bodomzor jami masjidining imom xatiblari ustozimiz Shayx Said Rahmatulloh Termiziy birodarimiz bugun jami masjidimiz mehmonlari. Ustozdan Alloh rozi bo'lsin. Bugun dinimiz uchun xub va ko'p xizmat qilib kelyaptilar. Internet orqali, jonli muloqot orqali, barcha chiqishlari orqali bugun yosh farzandlarimiz juda ham yaxshi bilishadi. Kechasi yu kunduzi tinmasdan dinimizga ulkan hissa qo'shib kelyaptilar. Alloh o'zi doim hafsida asrasin, himoyasida asrab ko'p yil ulamoyi omilin bo'lib dinimizni sha'ni, xalqimizni mana shunday diniy ma'rifatni yuksalishda ulkan hissa qo'shib borishliklarini yaratgan Robbimizdan tilab mamnuniyat bilan men hozir Yahyo qorakamdan iltimos qilsam, qorakam domladan bir foydalanaylik deb iltimos qildilar. Inshaalloh ustozimizdan bir hammamizni qalbimizni munavvara bo'ladigan bir suhbatlardan inshaalloh bahramand bo'lamiz. Marhamat. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Robbil Alamin. والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته لطائف المعارف دا قتادة رضي الله عنه عمرلار دوامدا هر يتكون دبر مرتاح ختم قلشلاره Ramazon oyi kirib kelganda har 3 kunda bir marta xatm qilishlari, ammo 3-chi oxirgi 10 kunlik kirganida har kecha xatm qilishlari rivoyat qilinadi. Hozir qozdamlarimiz aytganlaridek, ashril avohirga ham kirdik birodarlar. Endi Hazrat Sayyida Oisha onamiz aytganlaridek, shaddami izrohu payg'ambar alayhisalom bellarini mahkam bog'lardilar. Ve ayqaza ahlehu, ahallarını yuqatar edilər ve keçelerini qayyum qilərdilər. Hammamızga ana şu lazım olan birodarlar. Bugünkü hatmi Qur'an mübarek olsun. Ramazanın baştan beri ihlas ile qorilarimizga namazda turup onların tilavatlarına kulağı saldınız. Bugün qilgan mehnatning ajri olinadigan kun, mukofoti olinadigan kun. Mashhur sahobiy Anas ibn Malik radhiyallohu anhu aytganlardek, ma'a kulli khatma da'watun mustajaba. Har bir xatmi Qur'on o'zidan keyin ijobatlik duoga egadir deganlar. Bugun sizning inshaalloh xatm so'ngida ana shunday ijobatlik duoingiz bor. Bugun bizning baxtimiz shu duoyimizga tabarruk ustozlarning hozir bo'lishlari.
Qorakam, qozdamlarimizning kelishlari. Yaxshi bo'lardi, umid qilamiz, duolarni ulardan inshaalloh oxirida tabarrukoni so'rab qolsak. Imom domlamiz, masjid noiblari, ahboblari, qavmlari, hofiz kalomulloh bo'lgan xatimga o'tgan qorilarimizdan Alloh rozi bo'lsin. Endi azizlar, sizlar bilan bugun suhbatlashadigan mavzumiz bu ilmul qulub mavzusi hisoblanadi. Qalblar ilmi borasida gaplashamiz. Ilmul qulub bu tasavvuf ilmidir. Nima uchun bu mavzuni takror-takror gapirayotganligimizning sababini aytib o'taman. Dini islomning zo'rligi, ya'niki ustunligi shundaki bizda sanad bor birodarlar. Dinimizda sanad bor. Har bir ilmning sanadi bor. Suyanadigan devori bor yoki zanjiri bor. Ulamolar aytadilarki, agar sanad bo'lmaganda edi, xohlagan odam xohlagan gapini gapirgan bo'lardi. Modomiki sanad bor ekan, hamma ham gapirishga jur'at yetmaydi. Sanadi borlar gapiradi. Qur'ondan sanadimiz bor. Tafsirdan sanad bor, hadisdan sanad bor, tasavvufdan ham sanad bor. Tasavvuflar orasidagi eng gultojisi bo'lmiş, hamda murakkabi bo'lmiş, ham ulug'i bo'lmiş Naqshbandiya tariqatining ham mashhur ikkita sanadi bor. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga muttasil boradigan sanad bor. Birlari Salmon al-Farsi radhiyallohu anhu orqali Abu Bakr Siddiq bilan boradigan sanad, ikkinchi sanad Hazrat Ali radhiyallohu anhu orqali boradigan sanad. Shuning uchun bugun tasavvufni yo'q deyotganlar bilmaydilarki, butun boshli san'atlik bir ilmni inkor qilayotganlarini. Tasavvufni bid'at deyotganlar aslida o'zlari ahli bid'at ekanlarini tushunib yetmayaptilar. Tasavvufni bid'at deyish urf bo'lgan zamonda yashayotgan zamondosh mutasavvif olimlarimiz tasavvuf haqida kitoblarni yozar ekanlar, yangi bir uslubni qo'llayaptilar. Ya'ni ta'rifot bo'limidan oldin isbot bo'limini yozayapti. Avval tasavvufni isbotini isbotlab dalillardan keltirib beryapti. Aslida aqli fahmi bor odam uchun tasavvufni isbotiga ehtiyoj yo'q. O'zi Rasululloh sallallohu alayhi va sallamdan sanad bilan kelayotgan bu ilm. Sanad haqida yana ham tushunarli bo'lishini aytib beraman birodarlar. Masalan biz rahmatli shayx hazratlari ustozimiz bilan 4.5 yil davomida muttasil emas, ba'zan uzilishlar bilan Imom Nasafiyning Madorik ut-Tanzil degan tafsir kitoblarini o'qigandik. 4 jild bu kitob. Bu tafsir islom olamida tafsirlarning ichida eng e'tiborli tafsir hisoblanadi. Ham ilmiy, ham murakkab tafsir hisoblanadi. Musannif esa vatandoshimiz İmam Nasafiygacha uzilmasdan borgan sanad hazratda bor ekanlar. Biz ham shu sanadga qo'shildik. İmam Nasafiydan bu yoqqa uzilmasdan ustoz shogird bo'lib kelingan. Mana bu eng muhim narsa, eng ishonarli narsa. Hadislarda ham shuni ko'rasiz. İmam al-Buxoriy payg'ambar alayhissalom bilan oralarida 3 kishi bo'lgan sulofiyatlari bor. Orada 4 kishi bor, rivoyatlari bor. Sulofiyat hadislarning boshqa hadislardan afzalligi ma'lum va mashhur narsa. Bundan buyog'iga ham muttasil sanad bilan kelgan. Tasavvufning isboti borasida Qur'onda birinchi dalil keltirib o'taylik. Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib bandalarini va aqimus solah deydi. Namoz o'qinglar deydi. Namoz o'qishga buyurgan bizda. Namozni qachon o'qiymiz, qancha o'qiymiz, qanday o'qiymiz, buni bizga kim o'rgatadi? Buni bizga fiqh ilmi o'rgatadi. Faqihlarga murojaat qilamiz. Endi bu oyatda namoz o'qinglar degan Alloh taolo boshqa bir suraning 1-oyatida Bismillahir Rahmanir Rahim Qad aflahal mu'minun allazina hum fi salatihim khashi'un deb marhamat qiladi. Bu oyatda esa namozni xushu bilan o'qigan mu'minlar najot topdilar deyapti. Ya'ni namozni xushu bilan o'qinglar deyapti. Namoz qanday martabada bo'lsa, xushu ham xuddi shunday martabada bo'ladi. Endi aytingchi birodarlar, namozni qanday o'qishlikni bizga ilmul fiqh o'rgatgan bo'lsa, namozni xushu bilan o'qishni bizga kim o'rgatadi?
Qaysi fiqh kitobida bu yoziladi? Qaysi aqoid kitobida bu yozilgan? Yo'q, birortasi bu narsa yozilmaydi. Namozni xushu bilan o'qishni bizga ilmul uqul, ilmul qulub, ilmut tasavvuf o'rgatadi. Payg'ambar alayhisalomdan rivoyat qilingan mashhur Jabroil hadisi bor. Endi hadis uzun, bir hadis bo'lgani uchun takrorlab o'tirmoqchi emasmiz. Muhaddislar Jabroil hadisi esa qaysi hadis ekanligini yaxshi bilishadi. Jabroil farishta inson suratda kelib Payg'ambar alayhisalomdan savol-javob qilganlar. Bitta savollari akhbirni mal ihsanu deganlar. Menga xabar bering, ihson nima deganlarda Payg'ambar alayhisalomning javoblari bor. Ihson Robbingni ko'rib turganda ibodat qilmoqingdir. Agarchi Robbing seni ko'rib, Robbingni sen ko'rmasang-da, Robbing seni ko'rib turibdi. Mana shu ihson haqida bergan javoblari ilmul qulub, tasavvuf ilmi haqida bayon edi birodarlar. Yoki hadisdan bir misol keltirib o'tamiz. Bu hadisni İmam Nasai hamda İmam Abu Davud hamda İbn Majalar Vail İbn Hujr al-Hadrami radiyallahu anhu'dan rivoyat qilganlar. Vail İbn Hujr al-Hadrami Yamanning Hadramaut degan diyorini podshohining o'g'li bo'ladi. Elchilar bilan kelib Payg'ambar alayhisalomga iymon keltirganlar va 20 kun mobaynida Rasululloh sallallohu alayhi vasallam bilan birga turganlar. Bu yigit shahzoda edi. O'qimishlik, zehinlik, tarbiyalik, madaniyatli edi. Kibor kiyingan, sochlarini uzun qo'ygan edi. U mahallalarda zodagonlar soch qo'yardilar. Chunki soch uzun bo'lsa, unga parvarish kerak, unga yog' kerak, unga taroq kerak, taraydigan odam kerak, bu xarajat bo'ladi. Kambag'al, faqir, miskinlar soch qo'yolmas edi. Sochga qaray oladigan odamgina qo'yardi zodagonlar. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning ham sochlari hayotlarida bor yo'g'i 3 marta qirib olingan. Boshqa mahal sochlari uzun bo'lgan. Vail ibn Hujurni biz qayerdan tanaymiz bu sahobani, hadisning roviysini? 4 mazhab sohiblari ham namoz haqida kelgan rivoyatlarni mana shu sahobadan chiqarganlar. Chunki bu sahoba Payg'ambar alayhisalom bilan 20 kun birga bo'lgan bo'lsa, 20 kun 5 vaqt namozni yonlarida turgan. Rasululloh namozni qanday o'qiganlar, qanday harakat qilganlar, qanday ovoz chiqarganlar, hammasini mana shu sahoba aytib bergan bizga. Endi o'zlarining kelgan vaqtdagi holatlari keltirilyapti ushbu rivoyatda. Rasulullohning huzurlariga kirganimda sochim uzun edi deyapti. Vail ibn Hujur. Meni ko'rdilar-da zubab zubab dedilar. Ya'ni zubab bima'na qabih, hunuk hunuk dedilar deyapti. Men o'yladimki, mening sochim yoqmadi Rasulullohga. Sochimni uzunligini hunuk deyaptilar dedimda qaytib ketdim. Sochimni kalta qilib ertasiga tag'in keldim. Meni ko'rdilar-da lam a'nik, ya'ni lam aqsudka va zaka ahsan dedilar. Men seni sochingni nazarda tutmagan edim, lekin yaxshi qilibsan dedilar. Endi qarang, qanday tushunamiz bu rivoyatni? Vail ibn Hujur soch qo'yib olifta bo'lib keldilar endi, pason qilib. Payg'ambar alayhisalom hunuk hunuk degan ekanlar, meni aytayaptilar deb o'ylab sochini kalta qilib ketdilar. Kelganlardan keyin payg'ambarimiz unga qarab, soching qayerga ketdi? Men seni sochingni aytmagan edim-ku debdilar. Ya'ni Payg'ambar alayhisalom go'yoki shunday dedilar: "Qad asa'atil fahma, walakin ahsantil amala." Sen meni noto'g'ri tushunibsan-u, ammo yaxshi ish qilsan. Sochingni kalta qilib deyaptilar. Va zaka ahsan. Soch qo'yish mumkin edi, joiz edi. Rasulullohning o'zlari sochi uzun bo'lardi, ammo sochingni kalta qilib kelib, yaxshi qilibsan degan joylari tasavvuf birodarlar. Odob axloq mana shu tasavvuf bo'ladi. Bugun tasavvufni yo'q deyotganlarning birinchi dalili nima? Rasululloh davrida tasavvuf bo'lmagan deydi. Tasavvuf bo'lmagan deyishlariga sabab tasavvuf degan istiloh bo'lmagan. Ey baraka topkirlar, tasavvuf degan istiloh bo'lmagani bilan tasavvufni o'zi bo'lgan-ku. Yoki usuldan biz qoidamiz bor, ahli ilm buni yaxshi biladi. Usul qoidasi Payg'ambar alayhisalom yoki sahobalarning biron bir amalni qilmaganlari o'sha amalni bid'at ekanligi kofi emas, yetarli dalil bo'lmaydi. Payg'ambar alayhisalom qilmagan qancha ishlarni sahobalarning ijmosi bilan qilib kelinadi. Mana hozir hammamiz 20 rakatdan taroveh namozini o'qiyapmiz. Bu 20 rakatlik taroveh namozining hosil bo'lishi ijmoiy sahoba bilan sobiq bo'lgan.
Hazreti Ömer maslahat taşlaganlar, sahabalar hammasi kelishib 20 rakat kelishganlar. Payg'ambar aleyhissalom 20 rakat o'qimaganlar. Bundan kam ko'p 3 kun o'qiganlar. 4-chi kuni farz bo'lib qolmasin deb tarovihga chiqmaganlar. Payg'ambar aleyhissalom o'qimaganliklari uchun tarovih namozi bid'at bo'lib qolmayapti-ku. Hazrat Umar ve sahabelerin icmasından bilan tarovihni bugün 14 asrdan beri ümmet ihtimam bilan o'qib keladi. Yoki boshqa narsa, madrasalar. Madrasa ham bid'at bo'lish kerak. Qur'onning jamlanishi bid'at bo'lish kerak. Nahv ilmi, hadis ilmi, sarf, tafsir ilmlari bid'at bo'lish kerak. Jumaning ikkinchi azoni bid'at bo'lish kerak. Juma namozi ikkita azon aytiladi. Payg'ambar alayhisalom davrlarida bir marta aytilgan. Ikkinchi azonda Hazrat Usmon qo'shganlar. Odamlar ko'payib ketganlardan Hazrat Usmon tomonidan sahobalar ijmosidan bu narsa kiritilgan. Shuning uchun Payg'ambar alayhisalom qilmaganlari bir amalning bid'at ekanligi kifoya qilmaydi, bildirmaydi. Payg'ambar alayhisalom davrlarida tasavvuf bor edi, ammo tasavvuf deyilmas edi. Tasavvuf nomi 2-chi asrning oxirida paydo bo'ldi, hijriy asrda. Payg'ambar alayhisalomning o'zlarining axloqlari, chahor yorlari, Abu Bakr, Umar, Usmon, Ali katta sahobalar, Ammor ibn Yosir, Abu Zar al-G'ifori, Salmon al-Forsiy radhiyallohu anhular, bularning hammasining yo'llari sufiylik yo'li edi. Bular sufi edi, tasavvuf ahli bo'lishgan. Tasavvuf ahli sufi deganda nimani tushunamiz birodarlar? Sufi deganda shariatni mukammal bajarib, uning ustiga muhabbatini e'lon qilgan odamga sufi deyiladi. Tasavvufning shariatga nisbatan tutgan o'rni ruhning jasadga nisbatan tutgan o'rniga o'xshaydi. Agar jasadni shariat deydigan bo'lsak, jasadning ichidagi jonni, ruhni biz tasavvuf deymiz birodarlar. Buni yaxshilab farqiga borishimiz kerak. Xo'p, tasavvuf bizga nima uchun kerak? Tasavvuf Alloh subhanahu va taologa bizni qariblashtiradigan eng yaqin, ammo o'ta murakkab yo'l. Tasavvuf mana shu yo'lda bizni Alloh subhanahu va taologa boradigan yo'limizni to'sadigan to'sqinliklarni qanday yetishni, ularni qanday yengishni o'rgatadigan fandir. Mana shu tasavvuf bizga o'rgatyaptiki, nafs bilan kurash kerakligini. Sizlarga bir savol. Shayton bo'lishdan avval azozil edi. Azozil edi. Bir binoyi tuppa tuzuk, ilmlik bir maxluq edi. Ammo qachonki shayton bo'lgandan keyin mal'un bo'ldi, rajim bo'ldi. Demak, shaytonni shayton bo'lishdan avval qaysidir bir shayton yo'ldan urgan. Shaytonni shaytonni kim bo'lgan? Shaytonni yo'lda urgan shaytonni o'zining nafsi bo'lgan. Shuning uchun nafsga qilingan jihad al-jihadul akbar deyiladi. Alloh taolo bizni Ramazonda kuchlar tengligini ko'rsatib, ikkita raqib qarshisiga emas, bitta raqib qarshisiga bizlarni qo'yibdi. Shaytonlarni kishanlab, nafsimiz bilan yakka-yakka qoldiryapti. Ramazon o'tib nafsni jilovlay olmasak birodarlar, endi qanday odam bo'lamiz? Qanday musulmon bo'lamiz? Qanday Alloh taolaning muhabbatini da'vo qilamiz? Nafs bo'ysunmayaptimi sizga? Nahutni mindirmayotgan, menaman desangiz yiqitayotgan, tepayotgan otni aravaga qo'shganlariday, ustiga yuk ortib mingi qilinganday, biz yoshligimizda otlarni shunday mingi qilardik. Aravaga qo'shib pillaga tut chovib kelishda o'sha aravaga qo'shardik otlarni. Bir ikki hafta arava tortgandan keyin mulla bo'lib qolardi o'sha otam. Nafsingizni ham xuddi shunday quloq solmayaptimi? Yukini ko'paytirib tashlang. Nafsingizga vazifani bosib topshiring. Kuniga 10 ming marta salovat aytsin nafsingiz. Qani u nafs boshqa birovni muhokama qilishga kuchi yetmagan. U nafs birovni g'ibat qilishga xoli qolarmagan, xoli qolmaydi birodarlar. Tasavvuf bizga nafsimizni qanday kontrol qilish yo'lini o'rgatadigan fandir yoki ilmdir. So'zimning oxirida quruq bu gap bo'lib ketmasligi uchun bir amaliy tajribaga sizlarni chaqirmoqchiman. Bu tajribani mashayxlarimiz bizga tatbiq qilganlar, biz ham buni tatbiq qilyapmiz. Bilamiz, bilasizlar, ruhiy tarbiyaning oltin qoidasi bor. Ruhiy tarbiyaning oltin qoidasi Allohning hech bir bandasini muhokama qilmaslik. Chunki birodarlarim, har bir inson o'z hayoti bilan yashash kerak. Bugun ba'zi odamlar odamlarning hayoti bilan yashayapti. Ertadan kechgacha boshqalarning hayoti bilan yashayotgan odamlar bor. Yo'q, to'xtating uni.
Biz umur boyu başkalarını muhakeme kılıp ötsek hem biraderler, ahırda özümüzün hayatımız hakkında cevap veremiz. Bizden falancı falancıların hayatını soramaydılar. Bizden özümüzün hayatımızı soraydı. Şunun için ne kılamız adamlar muhakeme kılıp, adamlara baha verip, muhakeme degeni, biraderin ortadan onge selbi ve tenkidi baha veriş degeni. Oşa bahanı yalnız özge derseniz caiz, sevap olasız. Eğer adamlar alıp da verseniz, onu şermende kılasız. Eğer artıdan etseniz, özü yokluğu da, onu da muhakeme kılgen bağız. Muhakeme en yaman günah sıfırdı. Neyse yaman muhakemeni? Siz bir bendege baha verirken, palancı mı? Bu özü müttehem adam. O mu? Bir tingi kımmet adam. O bunda yıktı. Bu gaple bilen siz goya ki Allah subhanehu ve ta'ala'yı itiraz kılırken de bulasız. Allah! Sen ana şunday nuqsonlik bende yaratgansan degan da'vo bo'ladi. Ana shuning uchun bu ulkan gunoh bo'ladi. Ruhiy tarbiya mashoyixlari muridlarini avval qabul qilarkanlar shogirdlikka avval mana shu parhezga buyuradilar. Qalbini poklash, nafsini jilovlashga o'rgatib, so'ngra unga vazifalar berib boshlaydi. Yo'l mana shunday yo'l. Chunki birodarlar yawma la yanfa'u mal va la banun illa من أتى الله بقلب سليم قيامت كنه مال دنيا فائدة برمي قلت بالا شقينزين فائدة برمي قلت شمكن إلا كم سلامت قلب بلن بارغن بسا أنا شو نجات تباد تصوف علم بزگه قلبنا قنده سليم قلش يولن أرغت لديگان يول در برادرلر قنده كبو يولن بز بغن إنكار قلياب بس نمو شو منده إنكار قلشلر كبه يبت يادر ويلب كورين ولر هم مسا أتايلب رجع أساسده قلن لديگان حركتلر Xalqimizni, musulmon xalqini dindan to'sish, to'g'ri yo'ldan qaytarish, o'zlarining maqsadlari uchun yo'l ochish ma'nosida bugun bizni eng tarbiyalovchi yo'ldan qaytarishyapti. Eng tarbiyalovchi. Chunki qalb bilan muomala qiladigan ustozlar, mashoyixlar tezda tarbiya qilib qo'yadi. Bir farqini aytaymi? Tasavvufning oliyligining farqi shundaki, shariatga siz da'vat qilasiz. Mana hammamiz da'vatchilarimiz. Hammamiz kelinglar namoz o'qinglar deymiz. Buni ichmanglar, bu harom. Buni qilmanglar, bu gunoh deymiz. Roza tutaylik deymiz. Tasavvufga mashoyixlar da'vat qilishga izn berishmaydi. Yo'q, da'vat qilishga haqqing yo'q deyshadi. Nari borsa tasavvuf haqida ma'lumot bera olasan faqat va o'zingda shuni xulqingda ko'rsata olasan. Nimaga? Nargi tomonning masalan 100 ta odam qarshingizda turibdimi? Shularning ichidan 2 tasining qalbiga chertilsa o'zlari izlab keladi senga. Tasavvufning oliyligi, tasavvufga keladigan odamlar o'z ixtiyorlaridan kelgan bo'ladilar. Ularning qalblari haqiqat izlayotgan bo'ladi. Ha, haqiqat izlayotgan bo'ladi. Ana ular keyin shogirdlikka olinadi. Xo'p, bu parhezimiz shundan iboratki, 40 kunlik parhez, chilla deymiz. Faqat bu chillaning, bu parhezning farqi 40 kun chillaxonaga kirib ketishingiz shart emas. Kundalik hayotingizni yashaysiz. Ishga borasiz, bozorga borasiz, masjidga borasiz, uyga kelasiz, yashaysiz. Ammo sharti Allohning hech bir qulini, hech bir bandani muhokama qilmaysiz. Shunga qattiq rioya qilasiz. Bu o'ta og'ir parhez hisoblanadi. Chunki shunday ulfatlaringiz bor, o'tirgan joyda sizni muhokamaga tortishadi. Qo'shilmasangiz, sizni yana tortishaveradi. Qo'y yana qo'shilmay jim o'tirsangiz, sizdan shubhalanib boshlashadi. Yana davom etsangiz jin turishda nafsingizni ushlab bo'g'ib turibsiz nafsingizni. Nafsingiz xohlayapti ular bilan qo'shilib g'ibat qilishlikni. Nafs xohlayapti falonchini yomonlashlikni. Ammo siz nafsingizni bo'g'izdan oling. Ushlab turavering. Oxirgi haligi ulfatlaringiz sizni hurmat qilishlikni boshlaydi. Nimaga? Chunki bu falonchini bizning yonimizda gapirmadimi? Bizni ham falonchining yonida gapirmaydi deb undan keyin hurmat qilib boshlaydi. Aslida hamma biladi bu haqiqatni. Lekin ko'pchilik bu haqiqatdan uzoq bo'lgani uchun orasidan kimdir peshqadam bo'lib harakat bu haqiqatga yurayotgan bo'lsa, unga hasad qiladi. Uni ham o'ziga safiga tortishga harakat qilishadi. Qachonki siz bo'ysunmasangiz, keyin sizni hurmat qilishlikni boshlashadi. 40 kun chidab bering. 35 kun chidab, 36-chi kun buzib qo'ysangiz, yana boshdan boshlaysiz. Sharti shunday. Hech bir bandani muhokama qilmaysiz, g'ibat qilmaysiz, ig'voga qo'shilmaysiz, baho bermaysiz. Jim turish kerak. Agar 40 kun ichida bersangiz,
40 kundan keyin, balki ungacha bormasdan Alloh taolo sizning qalbingizni, ko'zini ochadi. Basiratingiz ochiladi. Fahm va farosat ila odamlar idrok qilmayotgan narsalarni idrok qilishlikni boshlaysiz. Odamlar sezmayotgan xatarlarni yoki farqlarni farqiga yetib, xatarlarni anglab boshlaydi. Siz gapirgan gaplar hikmatga aylana boshlaydi. O'zingiz qushday yengil bo'lasiz. Yuzingiz charaqlab ketadi. Insonning qalbi toza bo'lgandan keyin yuz qalbning oynasi hisoblanadi. Qalbingizning tozaligi yuzingizga urib ketadi. Yuzingiz munavvar bo'lib tovlanaveradi. Alvon-alvon tovlanadi. Chunki birovlarning muhokamasi, birodarlar, bu kir narsa hisoblanadi. Va yuk narsa hisoblanadi. O'zingizni muhokamadan qutqarsangiz, ana shu yukdan xalos bo'lgan bo'lasiz. Ana shu kirdan toza bo'lgan bo'lasiz. Buni masalan hozirdan boshlab o'zingizga va'da bering. Men inshaalloh bu parhezni bo'yningga olaman. Borib oilangizga tushuntiring, do'stlaringizga ayting, hamma bunga amal qilsin. Men hali necha oylardan beri qancha shogirdlarimizga buyurgan bo'lsak, hali birontalari 4-chi kunga yetib bormayapti. 4-chi kunga yetib bormayapti. Darro buzib qo'yishyapti, yana boshdan boshlanyapti. Ammo 3 kun o'tgandan keyin o'zgarishlarni sezyapmiz o'zimizda deyapti. 3 kundan keyin inson o'zida o'zgarishni sezib boshlayapti. 40 kunga borgandan keyin salkam qanotingiz chiqib uchadigandek bo'lasiz inshaalloh karim. Bil ma'naviy ma'noda. Mana shu farhizni o'zimga ham sizlarga ham chaqirib qolaman. Bugun bu narsaga o'ta muhtojmiz birodarlar. O'ta muhtojmiz. Jamiyatimiz, inson jamiyati bunday kirlarga botib ketdi. Odamlarning muhokamasi, odamlarga baho, salbiy baho berish, odamlarning g'ibati, ig'vosi, uni masxara qilish, uni haqorat qilish oddiy narsalarga aylanib bormoqda. Oddiy narsalarga aylanib bormoqda. Ijtimoiy tarmoqqa kirsangiz, mo'min musulmonlar bir-birlarini bo'g'izlagidek dushman adovat ko'rsatyapti. Ko'rish qolsalar bir-biriga qo'l uzatadilar. Ammo internetda o'tirib bir-biriga la'nat aytib, bir-birini takfir qilib, hatto o'ldirishgacha dag'dag'a qilishadi. Virtual hayot real hayotingizni qoplab boryapti. Bunga yo'l qo'ymang azizlar. Biz real hayotga kelganmiz. Mana shu hayot bo'yicha javob beramiz Robbul alaminda. Ramazoni karim bizga nafsimizni jilovlash, haligi parhezni yengil o'tash uchun juda qo'l keladi. Juda qo'l keladi. Ramazonda shaytonlar kishilanib qoladi. Bu imkoniyat oyi esa oz qolmoqda birodarlar. Ha demay, bugun Arafa deb turasiz. Ertaga esa hayitni o'qib bo'lgan bo'lasiz. Ammo keyingi yilgacha Ramazon qaytib kelmaydi. Bu imkon yana bir yil nariga cho'zilib ketadi. Hozir g'animat biling. Hozirdan o'zimizga so'z beraylik. Qiyomat kuni birodarlar, Umar ibn Abdul Aziz aytganlar. Adrokna salaf. Salaflarni ko'rdik deyaptilar. Va hum la yarawna al-ibadata la fi as-sala va la fi as-som. Ular ibodat deb namozni ham ro'zani ham tushunmadilar. Ular ibodat deb odamlarning obro'sidan tiyilishni tushundilar. Haqiqiy ibodat mana shu birodarlar. Bu namozlarimiz, ro'zalarimiz bizga aslida bular chunki maqsad emasda, bular vosita. Namoz, ro'za bular vosita birodarlar. Zakot, haj ham vosita. Maqsad esa haligi narsa. Axloqni tarbiyalash. Namozlarimiz bizga, ro'zalarimiz bizga axloqimizni sayqallash uchun xizmat qiluvchi vosita hisoblanadi. Namoz o'qisak-u xulqimiz yomon bo'lsa, ro'za tutsak-u tilimiz fahsh bo'lsa, achchiq bo'lsa, u namoz, u ro'zalar soxtakor namoz, ro'zalar bo'lib qoladi. Alloh o'zi saqlasin. Ustozlarning huzurida ko'p gapirib vardik. Ma'zur tutamiz. Alloh subhanahu va taolo bu g'animat kunlarimizni bardavom qilsin. Chunki o'tgan yil Ramazonda bir qancha do'stlarimiz, yonma-yon yurgan do'stlarimiz bu yil Ramazonda yo'q. Pandemiyada o'tib ketishdi. Keyingi Ramazonga ham oramizdan kimdir bo'lmasligi, yetmasligi mumkin. Mana shu kunda hech bir tasodif dunyosi emasligini tushunib, bir-birimiz bilan tasodifan uchrashmaganligimizni anglab yetaylikda birodarlar, g'animat bo'laylik. Inshaalloh karim, hali namoz so'ngida qilinadigan tabarruk duolarda tun xalqimizni, dunyo musulmonlarini duo qilishlikni unutmang. Bu baloni ko'tarsin Allohim. Bizga Makkatulloh, Madina yo'llari, Masjid Aqso yo'llari ochilsin. Masjid Aqsomizni, bu diyorlarimizni musulmonlarga qaytarib berishdi Robbul alamin o'zi yordam bersin. Chunki biz bugun mana iftorda ko'ryapmiz, saharlikda ham
taomlarni saralab yiyapmiz birodarlar, saralab yiyapmiz. Qayerda yaxshi taom chiqqan bo'lsa, mashinaga benzin qo'yib, xarajat qilib borib yetib kelyapmiz kerak bo'lsa. Saharlikka palon joyda yaxshi ovqat qilyotgan, osh zo'r ekan deb borib yeb kelyapmiz. Xotirjam tilovat eshityapmiz, lekin ayni soatlarda dunyoning boshqa hududlarida musulmonlar masjidga yig'ilish uyoqda tursin, uylariga bomba tushib portlab ketgan, masjidiga bomba tushib portlab ketgan, ko'priklarning tagida, kunduzi daraxtlarning soyasida qotgan nonni axlatxonadan terib bolalarga yig'lab yedirayotgan musulmonlarni tasavvur qiling va ularni albatta duo qiling. Musulmonni dardi bilan og'rimagan musulmon musulmon hisoblanmaydi birodarlar. Biz o'z holimizga shukr aytaylik-da boshqalarga ham ana shu ne'matlarni ilinaylik. Robbul alamindan duo qilib qolaylik. Va oxir da'vana alhamdulillahi robbil alamin va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Ya Alloh, ya Rahman, ya Rahim. Bu tabarruk soatlarda o'zingdan duo qilib so'raymiz. Xususan bu masjid qavmidan, jamoatdan va bu qavmning imomidan, noiblari, muazzinlaridan, mutavallilaridan o'zing rozi bo'lgin. Qozdomlarimizki o'tiribdilar, ulardan, kishini qilayotgan xizmatlardan o'zing rozi bo'lgin. Tabarruk ustoz qorakamiz hozir bo'lganlar, ya robbal alamin, qorakamizga o'xshash ustozlarni boshimizga uzoq yillar davlat va duoviy qilgin. Ya Alloh, bu qavmga shunday bir baraka berginki, duo qilsa duosi tez ijobat bo'ladigan bo'lsin. İmamı ve kavmi birbirine muhabbet kılışıp, Parvardigar alam, kıyamet günü Habibin Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'nin hamd bayrağları aslında birge cemlenişlerini özün nasip kıl. Ya Rabbi, bu uluğ fırsatlarda özünden sorayımız. Bizlerini beytinge cemledin. Kur'an, kelamini eşitiş için namazlarda hazır kılıp topladın. Ya Rabbel Alemin, cennetlerde hem bizlerini Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ile birge cemleştiklerini özün nasip kıl. Özünden şunu sorayımız. Vatanımızı gülletip yaşnat. Xalqimizning iqtisodini baland qil, ixlosini ziyoda ayla. Ya Alloh, ya Rahman, ustozlarimizni, ahli ilm imom domlalarimizni boshimizdan ayirmagin. Ularga ergashib boradigan qavmlardan va najot va zafar topadigan qavmlardan bo'lishimizni bu qavmga ham, jumla masjid qavmlariga ham o'zing nasib qil. Va sallallohu va sallama ala sayyidina Muhammad va ala alihi va ashabihi ajma'in. Bi rahmatika ya arhamar rahimin.